Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli körülmeler. İstiklal kündülük haberler programımızı görüşenlerine karşılayalımız. Ben Abdullah Yılgun. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve Dünya Kün Tertifidiki en muhim haberlerine huzuruna sunumuz. Qınam istiklalar ekranımız olsun. Xitay Cenubi Deniz meselesi de Amerika'yı tehdit saldı. Xitay Devlet Müdafiye Ministerliği Amerika'yı tehdit salıp Tayvan Boğazı ve Cenubi Deniz meselesi de söz hareketlerine dikkat kılışkı çakırdı. Xitay Devlet Müdafiye Ministerliği organ torunun xabar qilishicha Devlet Müdafiye Ministerliğinin axborot bayonotchisi, axborot idorasining muavin boshlig'i Jang Shaogang 14 dekabr Xitay armiyasiga chetishlik masalalari to'g'risida uchur e'lon qilgan. Xabarda qayd qilinishicha, yaqinqi kunlarda Janubiy dengizdagi egalik huquq talash tartish masalasi barg'ancha kuchaygan bo'lib, muxbir Jang Shaogangdan Xitay taraf Amerikaning Gifoz nomli urush paroxotining Rinai xodatishig'i yaqin dengizda avvalikiga kirganligini tanqid qilgandan keyin, Amerika xalqaro qonun bo'yicha Janubiy dengiz va Tayvan bo'g'izini o'z ichiga olgan xalqaro dengizda avvalikida davomli faoliyat qilganligini, bu masalalarga bayonotchining qandoq baho beradiganligini so'ragan. Jang Shaogang javobida Rinai xodatishini o'z ichiga olgan spiratli taqim orollari va uning atrofidagi dengiz tavalligida Xitoyning egalik huquqi borligini, Amerika harbiy paroxotlari Xitoyning ruxsatisiz Rinai xodatishiga yaqin dengiz tavalligiga bo'sib kirib, Xitoyning egalik huquqi va bexatarligiga ziyon yetkazganligini da'vo qilgan. Jang Shaogang javobining oxirida yana Amerikaga tahdid qilib, Amerika har qanday vaqtda Xitoyning egalik huquqi va zamin butunligini qo'g'dashdagi irodasiga jang e'lon qilishga urinmasligi kerakligini, Amerikaning Tayvan bo'g'izini xalqaro suv rayoni deb jakarlashi Tayvan bo'g'izi masalasini shiltib, Xitoyning egalik huquqi va bexatarligiga tahdid qilish uchun bahona izdiganligini, Xitoyning Amerikani Tayvan bo'g'izi va Janubiy dengiz masalasida so'z harakatda ehtiyotchan bo'lishga chaqirganligini bildirib bildirilgan. Xitay sun'iy idrak texnikasida dunyo qimmatining 3dan 1ini egallaydiganligini ilgari surdi. Xitay aql ombiri 2035 yilga borganda Xitay sun'iy idrak uskunalari xalqarodagi qimmatining 3dan 1ini egallaydiganligini ilgari surdi. Janubiy Xitay sahar pochtasining xabar qilishicha Xitay sanoat va uchur texnika ministrligi qaramog'idagi Beijing aql ombiri dokulat e'lon qilib, 2035 yilga borganda Xitay ishlab chiqargan sun'iy idrok texnikasi sanoati yer shari sun'iy idrok sanoatining qimmati bo'lgan 90 trillion yuanga 30 trillion yuan taxminan 4 trillion 200 milliard dollar to'kib qo'shadiganligini da'vo qilgan. Dokulatda ko'rsatilishicha sun'iy idrokning an'anaviy kasblarda ishlatilishiga ergishib, Xitoyning sun'iy aql bozorining bu yil 10 trillion yuanga yetishi mo'ljallangan. Kelgusida yasamachilik, parch setish, telegraf va sog'liqni saqlash kasbi Xitoydagi sun'iy idrok qo'llanishchanligini ilgari suradigan 4 asosliq soha bo'lib qoladi ekan. Navbatda Xitoyning sun'iy aqlni qabul qilish nisbati taxminan 15% ekan. İlgar texnikalarni irqiy qirg'inchilik jinoyati uchun ishlatib kelgan Xitoy rejimining sun'iy idrok texnikasini mo jinoyatlarni texmo kengaytirishga ishlatadiganligi andishi qo'zg'ab kelmoqda. Xitoy yana bir qatimliq qisqa sillarni tuzash harakati boshladi. Yaqinqi yillardan beri Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyati bir qism qisqa sin uchurlar orqali xalqaro jamiyatga oshkorlanayotgan bo'lib, bu yo'lni to'liq cheklash uchun Xitoy Markaziy aloqa tor uchur ishxonasi atalmış qisqa sinlardagi nochar masalalarni tuzash maxsus harakati boshlagan. Xitoy rejimining organ torida 12 dekabr oshkorlanishicha Xitoy Markaziy aloqa tor uchur ishxonasi yaqinda uqtirish tarqitib, bir oy davomlashadigan atalmış qisqa sin uchur mazmuni yetakchiligidagi nochar masalalarni tuzash maxsus harakatini qanot yaydirib, qisqa sin sohasida ko'p yuz beradigan, takror yuz beradigan qalaymaqanchiliklarni cho'ridab, uch turlik gavdilik masalalarni markazlik tuzaydiganligini e'lon qilgan. Xitoy uqtirishda markazlik tuzashdagi uch turlik gavdilik masalaning qisqa sinda soxta uchur tarqitish, qisqa sinda nomuvofiq qilmishlarni ko'rsatish, qisqa sinda xato qarashlarni tarqitish qatorliqlarni o'z ichiga oladiganligini bildirgan. Uqtirishda yana maxsus harakatni qanot yaydirish orqali qisqa sin sohasidagi qimmat yetakchiligining qilibdan chiqib ketishi va nochar mazmunlarning ko'payib ketishi qatorliq qalaymaqanchiliklarni markazlik tuzab, qisqa sin supisining mazmun tekshirish tizimini kuchaytirish kerakligi ta'kidlangan. Xitoy rejimi Uyg'urlarning islom dini va milliy madaniyatga aloqador sin va uchurlarni Xitoyning Sharq Turkiston xalqini turma va jazo lagerlariga solash qatorliq irqiy qirg'inchilik jinoyatlariga aloqador sinlarni va atalmish Xitoy virusi yuqumi mazgilida qattiq yo'lga qo'yilgan yo'lsiz tadbirlarga munosabatlik qisqa sin tarqatgan nurg'un Uyg'urlarni
10 yıldan yukarı kamak cezasına mahkum kılgan idi. Kuzatkuchilar Xitoy rejimi bazı bastırış hareketlerini bütün Xitoy miqyosida icra qiladiganligini e'lon qiladigan bo'lsa-mu, ammo u harakatning Sharq Turkistonda icra qilinishining necha hissasi qattiq bo'ladiganligini, Xitoy rejimining uni haqiqiy qonun icra qilish emas, Sharq Turkiston xalqini qattiq bastirishning bahonasi qilib kelganligini, navbatda qayta ko'tarib chiqqan atalmish qisqasin uchurlardagi nochar masallarni tuzash harakatiningmi, Sharq Turkistonda yana bir qatim zarba berish harakatining shapsi ekanligini bildirishmoqda. Koreya Xitoyga o'zek texnikasi oshkorlangan puxrasini qo'lga oldi. Koreya Sodi Xitoyga o'zek texnikasi oshkorlangan Samsung shirkatining sobiq xizmatchisini qo'lga oldi. Amerika ovozining bugungi xabarida bildirilishicha, Koreya saqchilari sanoat josusligiga zarb berish harakatini kuchaytirgan bo'lib, Seul markaziy rayonlik sud 15 dekabr Samsung elektron shirkatining sobiq xizmatchilari va ularning sheriklarining yadroliq yerim o'tkazgich texnikasini Xitoy shirkatlariga oshkorlaganligi sababli qo'lga olishni tasdiqlagan. Bildirilishicha Samsung elektron shirkatining Kim familiyalik sobiq bo'lim boshlig'i bilan Fang familiyalik hamkorlashib ishlab chiqaruvchining 18 nanometrlik yadroliq texnikasini Xitoyning ichki saqlag'ich o'ziki ishlab chiqaruvchi Changa qonunsiz yotkash orqali Koreyaning sanoat texnikasini qo'g'dash qonuniga xiloflik qildi deb ayiblangan. Koreya taftish amaldorining qarashicha ayiblanuvchilar 2016-yili Changshin ichki saqlag'ich bo'limiga xizmat almashtirganda yerim o'tkazgich texnikasiga munosabatlik uchurlarini yotkab ketibli qolmay, yana boshqa 7 yadroliq texnikalik uchurni Xitoyga oshkorlash badaliga mol-mulkka erishgan. Koreya taftish amaldori yana Kim familiyalik sobiq amaldorining 500 million won taxminan 385 ming dollar ishaqqi berib Samsung elektron shirkati va munosabatlik shirkatlardan 20 dan ortiq texnika xodimini elib ketgan deb qaraydigan. Koreya iqtisod gazetining xabariga asoslanganda texnikaning oshkorlanib ketishdan kelib chiqqan ziyon taxminan 2 trillion 300 milliard won ya'ni 1 milliard 800 million dollar bo'lishi mumkin bo'lib, bu dilo Samsung elektron mahsulotlari bilan ta'minlovchi shirkatlardagi boshqa 10 nacha odamni o'z ichiga oladi ekan. Yevropa ittifoqi rahbarlari G'azza masalasida yana kelisha olmadi. Yevropa ittifoqi rahbarlari Isroilga G'azza rayoniga hujum qilishni boshlagan 7 oktyabrdan buyonki 3-chi navbatlik boshliqlar yig'inida G'azzada urush to'xtatish chaqiriqi masalasida o'rtaq tushunish hosil qila olmadi. Yevropa İttifaqı Kengashining raisi Charles Michel Belgiyaning poytaxti Brusselda chaqirilgan 2 kunlik Yevropa İttifaqı rahbarlari yig'inidan keyin muxbirlarni kutib olish yig'ini o'tkazdi. Michel yig'inning eng muhim qarorlaridan birining Isroil-Falastin to'qunishi ekanligini ta'kidlab, Yevropa İttifaqiga a'zo ba'zi davlatlar o'rtasida urush to'xtatish masalasida ixtilof o'tirg'i chiqdi. Bu davlatlarning ba'zilari insonparvarlik nuqtasidan urush to'xtatish chaqiriqida bo'lish kerakligini ilgari sursa, yana ba'zilari insonparvarlik nuqtasidan urush to'xtatish kelishimi hosil qilinish chaqiriqida bo'lishning muhimligini o'tirg'i qo'ymoqda. Ammo insonparvarlik yordam va ikki davlatlik tuzum masalasida barliq davlatlar birdek qarashqa ega dedi. Buning bilan Yevropa ittifoqi rahbarlari Isroilga G'azza rayoniga hujum qilishni boshlagan 7 oktyabrdan buyonki 3-chi navbatlik boshliqlar yig'inida G'azzada urush to'xtatish chaqiriqi masalasida o'rtaq tushunish hosil qila olmadi. BDT Sudan'da 7 milyon kişinin uy makallarını tərk etişki məcbur bolğanlığını bildirdi. Birleşken Devletler Təşkilatı Misafirlar İşleri Ali Komissari Filippo Grandi Sudan'da devamlaşıvatqan uruşunun 7 milyon kişinin uy makallarını tərk etişki məcbur qılğanlığını etdi. Türkiye Avazı Radyosu xabirde bildirilişçe Grandi Amivi Ortaqlış Torbeti X sahipsini elan kılgan bayanatıda Sudan'da üzlüksüz devamlaşıvatkan uruşunun 7 milyon kişinin öy makallarını tərk etişki məcbur kılgallıqını təkidləb, Sudan'daki uruşda 7 milyon kişi misafir ve sərgərdan bulup kaldı. Ama dünya bununla pərva kılmayvatıdı, digən. Erdoğan İsrail'ye yalğızlışıqı qarab menivatıdı, dedi. Türkiye Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da bayanat berip, İsrailiyadan yaxşı niyet kütüşünü koyup, dünyanın İsrailiyaga qanday qaraydiganligini körüp yetişimiz kerek. Birleşken Devletler Teşkilatı Umumi Kengashini köz aldanlarga keltirinlar. Dastlabki 121 devlet İsrailiyaga qarşı çıkıp, biz bilen birlikte hareket kıldı. 40 devlet bir taraf kaldı. 10 devlet İsrailiya tarafta turdi. Emdilikte ahval özgerdi. İsrailiya hazır yalğızlışıqı qarab ketibatıdı. Onun yalğızlığı tehimi küçüydü, dedi.
Prezident Erdoğan 14 dekabr Amerika Prezidenti Joe Biden bilen ötküzgen telefon söhbeti doğrusu toxtulup, silergimi malum bolğunedek tünügün keşti Biden bilen tepsili söhbetleştik. Bu söhbetinin asaslıq temisini F-16 bilen münasibetlik meseleler ilgiledi. Biden F-16 meselesine özünün icabi karaydıqallıqını ve parlamentki bu doğruluk her türlük tekliflerini sunuşku tayar ikkallikini eytti. O bizden Şivisiyagi tutulgan pozisiyemiz ve parlamentimizden bu aktiki kararıga alahidi köngül bildiganlığını eytti. Bizmo Şivisiya meselesige samimi muamele kılıvatganlığımızni, ularning terrorlukka münasibetlik pozisiyasini kontrol qilishi kerakligini, bu mesele allaqachon bizning majlisimiz komitetining ma'qulligidan o'tdi, dedi. Erdoğan Biden bilan G'azza meselesi to'g'risida so'zlashganliklarini bildirib, G'azzadagi vaqealarda 18 mingdan ortiq bolalar, ayollar va yashanganlar qaza qildi. Maktablar, masjidlar, cherkovlar vayron bo'ldi. Bularning insonparvarlikka qanchalik mos keladiganligini so'radik. Buningga Amerika aralashishi kerak. Siz yuqum aralashishingiz kerak, dedik. Bununla sizler aralaşmağın takdirde elbette bu yerde bir insanlık cinayeti bolgan iken bizmi kol koşturup duralmayımız. Bütün küçümüz bilen tereşallık körüsüşünü devamlaştırımız dedik, digerlerine kayıt kıldı. Hürmetli körümeler, şuna kılı bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ertik programımız görüşkice aman bolgaysalar. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.